Ey ahli Buxoro, farmon oliy, Ipak yo'li bo'yidagi dovrug'i olamga mashhur qadimiy Buxoroy sharifda, Madinatut Tujjorda xalqaro an'anaviy Ipak va ziravorlar festivali o'tkazilsin. Yamandan dur gavhar, Qashqirdan mushku ambar, Ajamdan xelu dolchin, Arabdan bir qop oltin, Chindan chinni piyola, Farangdan xushbo'y lola, Damashqdan zangori gilam, Hirotdan o'tkir qalam, Ko'lyodan qalampir, Hindistondan tilla zanjir, Attusdan ming duri yoqut, Balxdan marjon bir juft tut. Oltinchi, yettinchi, sakkizinchi sanalarda Buxoroning barcha go'shalarida dunyoning 7 iqlimidan jamiki mehmonlarni taklif qilamiz. Marhamat, tashrif buyuringlar.